Bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan 8-maslahatim meni hayotimni tubdan o'zgartirgan. Mana shunaqa mashinaning ichida o'tirib sizlarga shunaqa maslahat beraman shu darajada. Misol hozir meni hayotim kimdir uchun oddiy holat bo'lishi mumkin, lekin kimdir uchun bu havas. Lekin men o'zim ham shu hayotni orzu qilganman va orzumdagi hayotda yashayapman. Qolganini yana duolarim bilan sekin-sekin bo'laveradi. Chunki inson qancha narsaga erishsa, yanada orzulari kattalashib ketaverar ekan. Xullas aytmoqchi bo'lgan gapim sizlarga hayotingizga yordam beradi. Iltimos shu narsani qilinglar va menga yozib ketinglar. Direktimga yozinglar, kommentariyaga yozib, men qildim, orzum amalga oshdi yoki nimadir. Xullas hayotinglarni o'zgartiradi. Men 2023-yilda davlat ishida 1,5 million so'm oylikka ishlardim. Bu narsa kvartiraga ham yashashga ham yetmasa, Toshkent shahrida yashash qimmatligini bilasizlar. Xullas men 6 dan keyin kech ertalab 6 gacha pizza pishirganman. 24 soat ishlaganman shunda. Ham kunduz davlat ishida ishlardim va kechga borib pizza pishirardim. Uxlash esa ertalab bomdoddan keyin namoz o'qib bo'lgandan keyin 1 soat 6 gacha uxlab olardim, lekin uyga kelib yuvinib soat 8 da ishda bo'lardim, 9 da ishim boshlanardi. Xullas shunaqa qilib hayot kechirganman, lekin o'shanda hayotimni o'zgartiradigan ma'ruzani eshitganman. O'sha ma'ruzani men sizlarga opisaniyada yozib qo'yaman, qaysi ma'ruzaligini sizlar ham eshitib ko'ringlar va amal qilinglar. Xullas men amal qilganman. Nima bo'lgan? U yoqda shunaqa aytilgan, ya'ni Allohga munojat degan ish bor. U yoq sizlar qiyin ish emas. Allohga munojat qanaqa nima desanglar, sizlar eng yaqin insoninglar tasavvur qiling. Eng yaqin insoninglar qanaqa dardlaringizni aytasizlar. Mana bunaqa bo'ldi, mana bunaqa tashvishim bor, xullas mana bunaqa muammolarim bor, mana bu narsa kerak yoki shunaqa tasavvur qilinglarki, bitta inson kelyapti-da, sen nima xohlaysan, menga ayt, nima muammoying bor, men seni bittada hal qilib beraman desa, o'sha insonga qanaqa dardlaringizni aytasizlar, to'g'rimi? Xuddi shunaqa qilib Allohga munojat qilasizlar, ya'ni Allohga munojat qilganlaringizdan keyin o'sha aytasizlar, tasavvur qilasizlar, Alloh yoningizda turibdi va sendan so'rayapti, nima bo'ldi bandam, gapir. Bo'ldi, ketdi. Shunaqa gapirganman, shunaqa endi har kuni mana shu ishni qilganman, Allohga munojat qilganman. Avtobusda ketardim, gaplashib ketardim yoki bir o'zim qolardim, Alloh bilan gaplashardim. Allohim mana bunaqa muammolarim bor, kreditim bor. Shu paytda 8 ming so'm oyiga kredit to'lanmasdi. Men uchun juda ham katta pul edi bu. Shunaqa qiynalganman-da, o'sha keyin oxirida o'sha gaplashib sizga nima kerakligini o'zi tushunib yetganingizdan keyin Allohga munojat deb yozgan ekanman. Allohimga xat deb, ya'ni Allohga munojat deb yozganman shu ichimdagi nima xohlayotganim. Va o'sha yerda ikkita orzuni yozgan ekanman. Xullas Allohim kredit qarzlarimdan qutulib, meni hamma qarzimdan qutulib, ota-onamga ham pul beradigan darajada va meni umra safariga o'zing olib bor deb yozgan ekanman o'shanda. Men 2024-yilda G'oyibda umra safariga borganman, o'z-o'zidan bo'lib ketgan. O'shanda hayron bo'lganman, voy qayerdan men so'ramagandim-ku hech qayerda deb. Shundan keyin o'sha qog'oz, men chemodanlarimni yig'ishtirayotganimda qog'oz qo'yib qo'yganman, nima hech ko'rmaganman. Chemodanlarimni yig'ishtirayotganimda o'sha qog'oz oldimdan chiqqanda va o'qib qarasam, o'sha vaqtda niyat qilib yozgan ekanman, kreditlarimdan qutulib meni umraga jo'natdi. U yoqda o'zim uchun so'ragan ekanman, faqat ota-onamni qo'shib so'ramagan ekanman. O'shanda o'zim ketganman umraga. Xullas, shunaqa qilib Allohga munojat yozing yoki xat ko'rinishida yozing. Nima xohlayapsiz, nima dardingiz bor, nima muammoyingiz bor, hammasini yozing. Xullas shunaqa qilsanglar amalga oshadi yoki Alloh bilan gaplashinglar. Men shu sizlarga bermoqchi bo'lgan 8-maslahatim, iltimos qilinglar. Men sizlarga prosta hozirgi kunda hammani 80% insonni, O'zbekistonda 80% insonni muammosi pul, moliyaviy ahvol, muammo, baxtsiz, omadsiz o'zini his qiladi. O'shaning uchun mana shu ishni qilinglar va sizlar ham boriga shukr qilib, mazza qilib, sakinat olib, halovat olib yashaysizlar. Xullas, menga obuna bo'lib qo'yinglar va bundan zo'r maslahatlar sizlarni kutmoqda.